imtihon jarayonlarida ozroq hayajonlanish bo'ldi lekin savollar ustida qayta qayta to'xtaldim birinchi bilganlarimni ishlab oldim keyin bilmaganlarimni qayta qayta kirib ishladim vaqtim bor edi tashkilotchilik jarayonlari haqida fikrim ijobiy juda yam yaxshi kutib olishdi muomala madaniyati ham ta'lim inspeksiyasi xodimlarini yaxshi bizarga tushuntirishlar o'tkazildi tartib intizom haqida testga kirish jarayonlari haqida tushunchalar oldik hamma narsa yaxshi tashkil qilingan yo'riqnomalar turibdi test jarayonini qanday olib borish to'g'risida mendan keyin topshiratgan o'qituvchilarga avvalambor omad tilayman avvalambor birinchi hayajonlarni bosib olib savollar darslikdan tuzilgan Biz bilishimiz kerak bo'lgan savollar unchalik murakkab emas murakkabligi endi oliy toifa birinchi toifa bo'lgandan keyin murakkabligi bo'lishi tabiiy uh -huh. shuning uchun o'z ustilarida ko'proq ishlab avvalambor birinchi hayajonni yengib qo'rqmasdan birinchi bilganlarni ishlab olib keyin bilmaganlar ustida to'xtalsa vaqtdan ham yetadi